Men seni shunchalar qaqshatdim, ona. Sabringni sinadim, hazilga yo'ydim. O'z darding kammidi mening dardimni sening yelkangga ham yuk qilib qo'ydim. Kechalar uxlamay kutganing haqqi, men esa beparvo kezdim darbadar. Sening duolaring asradi meni, men senga bermadim bitta xushxabar. Qara, yuzlaringga tushgan ajinlar, mening xatolarim chizgan surati, sening ko'zlaringda qotgan o'sha yosh, bebosh farzandingning bitmas kulfati. Endi qanday yuvay ushbu gunohni? Tiz cho'ksam poyingga kechirarmisan? Men kabi bag'ri tosh, g'ofil bolangni yana quchog'ingga sig'dirarmisan?